Assalomu alaykum azizlar. Bugungi darsimizda SMM Social Media Marketing ijtimoiy media marketing mavzusi bilan yaqindan tanishamiz. Payqagan bo'lsangiz, bu ibora oxirgi vaqtlarda quloqqa tez-tez chalinadigan bo'lib qoldi. Xo'sh, ijtimoiy media marketing o'zi nima? Undan kimlar va nima maqsadda foydalanadi? Bugungi darsimizda mavzuni batafsilroq yoritishga harakat qilamiz. Internet tarmog'ida bir nechta trafik manbalari bor. Havolali qidiruv trafiklari bilan bir qatorda bugungi kunda ijtimoiy tarmoqdagi trafik ham katta ahamiyat kasb etmoqda. Ulardan foydalanmaslik o'z saytingiz salohiyatini to'liq ochmaslik bilan barobar. Shuning uchun ham bugungi kunda SMM ga katta e'tibor qaratilmoqda. Social media marketing ingliz tilidan olingan ibora bo'lib, u ijtimoiy platformalardagi maqsadli tashrif buyuruvchilarni jalb qilishga qaratilgan chora-tadbirlar majmuasini anglatadi. SMM bo'yicha mutaxassislar saytlar bilan emas, balki ijtimoiy tarmoqdagi akkauntlar bilan ishlaydi. SMM ning mohiyati shundaki, u turli guruhda tarqatiladigan kontentni dasturchining ishtirokisiz yaratish imkoniyatini beradi. E'tiborli joyi ijtimoiy tarmoqlarda tarqatiladigan kontentlar ko'proq ishonch qozonadi. Chunki saytlardagi axborotlar reklama sifatida qabul qilinadi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa axborotlar tanish odamlar, do'stlar, qarindoshlardan kelib tushishi mumkin. Shuning uchun ham ular ko'rib chiqish uchun ko'proq diqqatni qaratishga arziydi. SMM ning afzalligi shundaki, u yerda foydalanuvchilarning joylashgan hududi, auditoriyaning jinsi, qiziqishlari va boshqa parametrlarga e'tibor qaratgan hamda axborotlarni joylashtirish uchun mos saytlarni tanlagan holda maqsadli auditoriyaning asosiy qismiga aniq ta'sir ko'rsatish mumkin. SMM bugungi kunda nafaqat tovar va xizmatlarni reklama qilishda faol foydalanilmoqda. Shuningdek, u turli ommaviy axborot vositalari, siyosiy partiyalar va davlat hokimiyati organlari uchun hozirda eng keng qo'llanilayotgan targ'ibot va axborot berish vositasiga ham aylangan. Ijtimoiy tarmoqda akkaunt yaratish orqali tashkilotchi auditoriya bilan aloqa o'rnatadi. Bugungi kunda SMMdan foydalanishning bir necha usuli mavjud. Kelinglar ulardan asosiylarini ko'rib chiqamiz. Birinchi, hukumat, kompaniya yoki brendning ijtimoiy tarmoqdagi guruhini yaratish. Bu yerda yangi tovar yoki xizmatlar haqidagi axborot, yangilik, mavzular bilan bog'liq xabarlar, qiziqarli faktlar nashr etiladi. Yutuqli o'yinlar, aksiyalar o'tkaziladi. Kupon va chegirmalar taklif etiladi va hokazo. Forumda tarmoq yaratish. Mazkur holatda sayt yoki mahsulotga oid mavzu bo'yicha bir nechta asosiy forumlar tanlanadi. Va resurslar qoidalariga zid bo'lmagan bir nechta mavzu yaratiladi. Bu yerda mijozlarning savollariga javob berish, mulohazalar bilan ishlash, tanqidlarga javob yozish, muhim e'lonlarni nashr qilish ham mumkin. Bloklarga keladigan bo'lsak, bu SMM ning 3-chi usuli bo'lib, unga ko'ra ijtimoiy tarmoqlarda brendning mavzusi bo'yicha alohida bloklar yaratish yoki eng ko'p tashrif buyuruvchilar soniga ega bloklarda ochiq ko'rinishda nashr etish uchun buyurtmalar berish mumkin. Bunda asosiy maqsad foydalanuvchida qiziqish uyg'otishdan iborat. Madomiki sizning mahsulotingiz haqida yetakchi blogerlar yozishayotgan ekan, demak u katta talabga ega mahsulot yoki resurs ekanligining isbotidir. Tabiiyki bu yerda ko'plab shartlar kelib tushadi va albatta ular bilan ham ishlash kerak bo'ladi. SMMda ko'proq effekt vositalarini qo'llash uchun SMO Social Media Optimization dan, ya'ni ijtimoiy tarmoqlar ostidagi saytni optimallashtirishdan foydalanish mumkin. SMO saytning interfeysi ijtimoiy tarmoqlarga o'tish uchun qulaylikni ta'minlashi va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar bilan umumiylikka ega bo'lishi uchun saytning o'zida biroz ishlashni talab qiladi. Xususan unda ijtimoiy tarmoqlarga o'tish uchun tugmachalar, guruhlar widgeti, obuna shakli, yangilik kabilar bo'lishi talab qilinadi. Ijtimoiy tarmoqlar bilan ishlash jarayonida ko'plab xatolarga yo'l qo'yiladi. Bular qanday xatolar? Kelinglar ulardan ba'zilarini ko'rib chiqaylik. Eng avvalo, bu bir kunda haddan tashqari ko'p postlarni qo'yish. Bu bilan siz sahifangizni spamlar oqib keladigan manbaga aylantirib qo'yasiz. Umuman olganda bir kunda bitta yaxshi nashr tayyorlash yetarli. To'g'ri, bu barcha soha mualliflariga tegishli emas. Materiallarni imkon qadar kamroq nashr qilgan ma'qul. Eng asosiysi, bunda muayyan tizimga amal qilish lozim. Masalan, sahifangizda bir haftada 2 marta qandaydir yangilik bo'ladigan bo'lsa, u holda foydalanuvchida bu sahifaga yozilish uchun ishonarli sabab paydo bo'ladi. Siz tomondan qaytar aloqaning amalga oshirilmasligi ham katta xatolardan biri hisoblanadi. Yodingizda bo'lsin, bu juda muhim,
chunki ijtimoiy tarmoqlarning mazmun mohiyati ham aynan muloqotga tayanadi. Agar qaytar aloqa bo'lmasa, u holda sahifangiz obunachilarni to'play olmaydi va tez orada mavjudlarni ham boy beradi. Xatolardan yana biri bu salbiy sharhlarni o'chirib tashlash yoki ularga qo'pol javob qaytarish. Foydalanuvchilar bilan bahslashish va tortishning keragi yo'q. Sizning vazifangiz o'zingiz uchun yaxshi imij yaratish. Aksincha emas. Xushmuomalalik, sovuqqonlik, kamchiliklarni to'g'rilashga tayyor turish kabi xislatlarni namoyish etishga o'rganish kerak. Bir turdagi kontentdan foydalanish ham xatolik sanaladi. Foydalanuvchilar mohiyatan xilma-xil kontentlarga, foto, video, matn, o'yin kabi tarkiblarga ega sahifalarga kirishga ko'proq qiziqishadi. Bu esa amalda o'z isbotini topgan. Shuningdek, faqat mavzuingizga oid axborotli kontentlarni nashr qilish ham to'g'ri emas. Ba'zan o'z mahsulotingiz bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotlarni, latifalarni joylashtirish yoki ba'zan mijozlaringiz uchun foydali dasturni joylashtirish ham yaxshi samara beradi. Shubhasiz, SMM bu juda ko'p mehnat va e'tibor talab qiladigan ish. Aynan shuning uchun ham unga alohida mutaxassis ajratishadi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali foydalanuvchilar bilan to'g'ri tashkil qilingan o'zaro aloqa albatta o'z mevasini beradi. Shunday qilib bugun siz bilan SMM haqida umumiy tushunchaga ega bo'ldik. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.